Baholadigan bo'ldik. Samandarlar omon bo'lsin. Samandar polvon. Samandar polvon Pastdarg'om Baxtiyor Raisovimizning ovchisi bilan bir sarga 300 ming so'mga omon bo'lsin. Baxtiyor Raisovimizning ovchi nomzodlari bilan Beshkapa Sarvar polvon. Bir sarga 300 ming so'm so'lim berasizlar Beshkapani polvoni Sarvar polvon. Hali yo'qolgan telefon shumi? Jamdan Rahmon aka revizor bilan omon bo'lsin Mirobod jom, ha? Mirobod jomdan Rahmon aka revizor bilan bir sarga 300 ming. Sargani ham chekini oldingmi? Sargani chekini bering Jahongir aka. Bir sarga 300 ming so'mga Beshkapani polvoni Sarvar polvon jom. Rahmon aka revizor bilan omon bo'lsin. Rahmon aka revizor bilan Beshkapa Sarvar polvon omon bo'lsin bir sarga 300 ming so'mga. Qo'yib yuboring Abdujon, ha aka. Qo'yib yuboring Abdujon. Ana omon bo'lsin. Chabiryapti do'stlar. Rahmon aka revizor bilan Sarvar polvon Beshkapani polvoni bir sarga 300 ming so'mga tashladi omon bo'lsin. Samandar polvon polvonlar ustozi. Samandar polvon Pastdarg'om Baxtiyor Raisovimizning ovchi nomzodlari bilan Pastdarg'omdan Baxtiyor Raisovimizning yangi ovchisi bilan Rustam akamizdan chiqqan ovchi bilan bir sarga 300 ming so'mga tashladi. Qani chopiryapti do'stlar. Sarga 300 ming so'mdan chopiryotgan takalar.